Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Mana quroq darslarimizni yana boshlaymiz. Quroqlarimiz sizga yoqayaptimi, yo'qmi? Kommentariya yozinglar, agar savollar bo'lsa. Men tushunib, bilib olishim kerak. Qanaqa quroq kerak sizlarga? Qaysi yoqayapti, qaysi yoqmayapti? Qaysi rangdagi naqalar? Savollar bo'lsa beringlar, kommentariyada yozinglar. Mana hozir biz mana ko'k va oq rangimizdan ko'rpacha tikyapmiz. O'shanga tikkan qurog'imizni sizlarga ko'rsatmoqchiman. Mana lentalarimiz har doimgidek 2,5 ga 2,5 va 2,5 sm qilib olingan ko'kki ham 2,5, oq ham. Ko'k va oq rangdan foydalanamiz. Mana bu burchaklarimiz esa 4,5 ga 4,5 qilib kesib olingan. Mana 4,5 ga 4,5 o'rtasidan kesganmiz. Oq ham, ko'k ham xuddi shunday. 4,5 ga 4,5 sm. Uch burchak qirqib olganmiz. Mana bu burchaklarga joylashtiramiz. Mana bizga oq mato kerak bo'ladi. Tagiga har doimgidek bunga ko'z qo'yamiz. Ko'zimiz 3 ga 3. 3 sm ga 3 sm. Mana tukini o'ng tarafga qaratib tikishni boshlaymiz. Bu matomizning razmeri 18 ga 18. Oq matomizni razmeri. Har doimgidek ruchka bilan o'rtasini belgilab olganmiz, teng o'rtasini o'sha yerga ko'zimizni qo'yib tikib boshlaymiz. Mashinkamizni yoqamiz, svetini pasaytiramiz. Tikib boshlaymiz. Ko'zimizni qotirib oldik. Endi oq lentalarimizdan boshlaymiz. Birinchi oq lentadan boshlaymiz. Mana bunamiz. O'rtada ko'zimizga tukini pastga qaratib, har doimgidek pastga tarafga qarash kerak. Mana qo'yib tikib boshlaymiz. Tik to'g'ri qo'yishimiz kerak. Tushunarli bo'layaptimi videolarimiz, yo'qmi? Qanaqa savollaringiz bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiring, javob beramiz. Mato anosida tushunarsiz savollar bo'lsa, to'g'risida, mato to'g'risida yoki quroqlar to'g'risida qiziqarli savollaringiz bo'lsa, aytishingiz mumkin. Biz javob beramiz sizlarga jon dilimiz bilan. Mana ikkita oqimizni tikdik. Endi bu yon boshidan ikkita ko'kdan boshlaymiz. Ko'kimizni ham tukini pastga qaratgan holda mana qaratib olamiz. Tikishni boshlaymiz. Har xil quroq turlari bor. Mana YouTube kanalda ham biz o'zimiz ko'ryapmiz. Har xil quroqlardan foydalanib ko'rpacha yostiqlar tikilyapti. Eng ma'qul bo'lgan quroqlar, yostiqlarga, ko'rpachalarga bo'lgan quroqlarimiz hozirgi kunda urfga kirgan ko'rpacha yostiqlarga ko'p ishlatilyapti. Mana hozir bizda ozroq xato ketdimi? Ko'proq ichkariga tikilib qo'ydi, endi tashqariga tikdik. Ko'p ichkariga tikilib ketsa ham hammasi chiziqlarning razmeri bir xil bo'lish kerak lentalarimiz. Ichkariga ham kirib ketmaslik kerak. Tashqariga ham kirib ketmaslik kerak. Mana. Endi bu lentalarimizga ko'z qo'yib boshlaymiz burchaklardan. Mana uch burchagimizdan 4,5 ga 4,5 qirqib olgandik, o'shani qo'yib boshlaymiz mana. O'rtadan qo'yamiz, ikki chekkasidan chiqib turish kerak ozroq. Mana ochiladi, mana. Endi bu tomoniga oqdan qo'yamiz. Oq burchagimizni qo'yamiz. Mana oq burchagimizni, mana burchaklarimizni yopyapti, ana shu to'g'ri bo'ladi, yopsa. Endi yana oq lentamizdan davom ettiramiz. Oq lentamizni yana tukiga qaraymiz.
pastga qaragan bo'lishi kerak va tikishni boshlaymiz. Ortiqcha qirqib tashlaymiz. Yana oqimizni davom ettiramiz. Zakripka beramiz. Tashlaymiz. Mana endi ko'k lentamizni davom ettiramiz. Ko'pincha har xil ranglardan ko'ra ikki xil rang. O'tkir rang bilan ochiq rang, oqmi yoki bejevimi yoki sariq, pushti, ochiq pushtilar. O'tkir rang bilan foydalansa faqat ikki xil rang. O'sha chiroyli chiqyapti hozir biz quroqlarimizda har xil ranglardan ham foydalanganmiz. Lekin ko'proq ikki xil rangdan tikilsa matolarimiz yana ham chiroyli ko'rinish beryapti. Ko'rpachalarimizda, yostiqlarimizda hozir biz ko'rpacha tikyapmiz. Bu quroqdan foydalanib ko'rpacha tikyapmiz. Keyin yostig'ini ham tikamiz. Endi yana bularga burchak qo'yib boshlaymiz. Mana oq lentamizga ko'k burchak qo'yamiz. Ko'k lentamizga oq burchak qo'yamiz. Mana endi oq lenta qo'yamiz. Tikishda qiyshiq ketmaslik kerak. Endi yana lentalarimizni davom ettiramiz. Oq lentamizni tukini pastga qaratgan holda mana ko'ramiz. Har tikkanda e'tibor qilamiz. Ko'k lentamizni davom etamiz yana. Ko'k lentamizni ham tukini pastga qaratganiga ishonch hosil qilamiz. Bu quroq tikish ancha zerikarli ish hisoblanadi, lekin vaqtni oladigan, lekin bir tikib o'rgangan odam ko'pachalari chiroyli chiqursa kundan kunga chiroyli chiqqaniga qarab yana ham tikishni istayveradi odam. Ko'rpachalarimizni zakazga tikib sotamiz. O'sha uchun har kuni shu quroqlardan foydalanib ishimiz shu ko'rpacha tikamiz. Mana endi bunga yana ko'k burchagimizdan qo'yib boshlaymiz. Mana ko'k burchagimiz, mana. Hozir teshib ketsa to'g'rilab yuboramiz. Mana. Endi yana oq burchagimizdan qo'yamiz ko'k lentamizga. Oq burchakdan qo'yamiz. Ozmas xato ketdi. Ozmas xato ketyapti. Shuni olib tashlaymiz, hech qisi yo'q. Shuni sotib tashlaymizda boshqatdan tikamiz xato ketsa. Negaki qiyshiq ketsa agar bu bo'lmaydi keyin xato bo'ladi. Oxiri bitgan payti chiroyli chiqmaydi. O'sha uchun
Sürtüp taşıp yana kayıttan kılalımız. Tükenimiz bunu. Bana yanda doğru çıktı bana. Bana yanda yana ok lentamızdan koyalımız. Ok lentamızın tükünü paske karaganıge şanç hasıl kılalımız. Xuddi mana shu quroqdan turna qator quroq deyiladi. Xuddi mana shu quroqdan ko'p foydalanamiz biz. Chunki chiroyli ko'rinadi. Ko'rpachalarga ayniqsa o'rtasiga. Qo'y foydalanamiz, burchak qo'yib. Yaltiroq matolardan burchak qo'ysak ham bo'ladi. Bu ham chiroyli chiqadi. Faqat ko'rpachaga yaltiroq material ketmaydi. Yostiqlariga qilsak bo'ladi. Mana ko'kidan. Ko'k lentamizga keldik. Lapka bo'yi bilan tikilsa, bir tekisda chiqadi hamma qatorimiz. Bir tekisda chiqadi. Ko'k lentamiz. Bizda hozir bu qurog'imiz, 16 santimetrlik bo'lib chiqadi. Mana 1 2 3 3'te köz koyduk. Hazır yana bitteden köz koyamız. 4'teden köz bula. 4'teden köz buladı. Şunda 5. katar yapıla. 4 katar tükadigen bulsak. Küçükken olarak çıkardı. O şöyle biz 16 santimetrelik için 5 katar yuramız bana. 1, 2, 3, 4. Yani 5. katarga yuramız. Bana yana koyamız. Ak burçaktan koyamız. Ak burçak, kök burçak. Mana bizde burçak koyuş tugadi. Endi çekkelerini yapamız. Çekkesini yap boşlayınız. Mana aktan yapamız. Lentamızga qaraymiz, past nosiga. Tuki pastda bo'lganiga. Mana shu bilan qurog'imiz bitadi. Qopchasini qirib tashlaymiz. Ko'k lentamızdan koyalım. Mana endi ko'k lentamızni qo'yamiz mana. Tukini pastga qaratdi. Chekkalarini yopyapman. Pastga qaratamiz. Mana qurog'imiz bo'ldi. Endi chekkalarini yopib chiqamiz. Mana endi chekkalarini yopib chiqamiz.
xuddi shu shaklda chiroyli qurog'imiz tayyor bo'ldi. Mana ko'k va oq rangdan. Endi bu qurog'imizni biz birlashtiramiz. Mana biz ko'rpachaga ishlatayotgan qurog'imiz. Mana shundan yana bitta tiksak, bitta to'rtburchak hosil bo'ladi mana. Bunday qilib ulanadi. Agar ulanish jarayonlarini ko'rsating, biz qanaqa deb qiziqib noqsanglar, bilishni xohlasanglar, bir-biriga ulash jarayoni ham oson emas, juda qiyin. Bir-biriga to'g'ri tushib, buni qilishlari. Qanday qilib birinchi qanday qaysi tomondan tikiladi, bu materiallar cho'ziladi, noqiladi. O'shanga agar sizlarda savol tug'ilsa, bir-biriga birlashtirish haqida tushunmasanglar, tushunmayotgan joylaring bo'lsa, kommentariyada savol-javob qilib yozinglar, javob beramiz. Mana yana bir tarafiga bitta tikilsa, shundan to'rtburchak hosil bo'ladi bizda. Bu ko'rpachaga ishlatilyapti. Ha, ko'rpachamiz tayyor bo'lsa ham ko'rsatib o'tamiz, tushuntirib. Quroqlarimiz sizga yoqatgan bo'lsa, like bosing videolarimizga, obuna bo'ling. Hammangiz uchun rahmat.